Hamkas bilan Dinamo Nasaf uchrashuvida matbuot anjumaning ikkinchi qismida Nasaf jamoasi bosh murabbiyi Ro'ziqul aka Berdiyev taklif etdik. Ro'ziqul aka, bugungi uchrashuv haqida fikr va mulohazalaringiz. Assalomu alaykum barchaga. Dinamo bilan Nasaf uchrashuvi har doim shunaqa bo'lsa kerak, menimcha ochiq futbol bo'ldi bugun. Vaziyatlar ko'p bo'ldi, golga boy o'yin bo'ldi. Bu haqiqiy kubok o'yinining ochiq o'yini bo'ldi desak ham bo'ladi. Xususan o'yinga qaytadigan bo'lsak, biz agar birinchi to'pimizdan keyin birinchi bo'limni oxirida Kenjaboyevda, ikkinchi bo'limni boshida yana Islomda bo'lgan vaziyatlarni agar 2-0 ga o'tkazib olganimizda yoki golimiz hisoblanganda vaziyatimiz bundan yengilroq bo'lishi mumkin edi. Shunga qaramasdan Dinamo jamoasini ta'kidlab o'tishimiz kerak. Bizni ojiz nuqtalarimizga e'tibor qaratishdi va kerakli natijaga erishdi. Chunki bu himoyamizdagi yo'qotishlar va darvozabonimizda albatta o'yin amaliyoti kamligi va bu narsalar bizni bugungi natijamiz ko'ngildagidek bo'lmadi. Tushunarli. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. O'yin zo'r bo'ldi. Men so'ramoqchi bo'lgan narsam, siz o'tgan gal o'yinni ko'rib chiqdingizmi Dinamo Andijon o'yinidan? Albatta. Qanday fikr bildirasiz? Men keyingi ikkinchi savolim, Nasafda hozir imkoniyati bor, bir ochko. Navbahor chiqdi. 2-3 ta klub o'rtasida keskin kurash bo'lib o'tadi. Shu haqida bir ikki og'iz fikringizni bildirsiz. Bu kurashni qiziqtirish uchun Navbahor jamoasidan ko'p narsa o'sha ularga bog'liq bo'lib qoldi. Chunki agar bu 3 ta jamoani agar qaysi chiqishi ularga ma'qul kerak bo'lsa, o'shanga qarab menimcha ularga ko'proq bog'liq bo'lib qoldi. Lekin o'ylaymanki, 3 ta jamoa ham oxirigacha kurashadi. Biz albatta Dinamo jamoasini bugungi o'yinni kutgan edik. Bugun chunki Abramovni bilasizlar, Dinamo jamoasi ham buni singdiryapti. Ochiq futbol ko'proq hujumga e'tibor qaratadi. Samarqandda ham shunday bo'lgan edi. Bu haqida yigitlarga ta'kidlagandiku, lekin o'sha gollar vaziyat biz oson gollarni bugun o'tkazdik. Bunchalik xatolar qilmasligimiz kerak edi. Bu bizga albatta qimmatroq bo'ldi. Tushunarli. O'z qilaka bugun shunaqa ashushaylik bo'ldiki, Nasaf xohlagan vaqtda gol uradiganda, Dinamo shuni o'rdi ko'p o'tmasdan Nasaf urdi. Braziliyaga o'xshab xohlagancha uraveradilar, biz sizlarga cho'ramiz degan, lekin Ну балки оша Джабани Джаговорини голидан кейин yigitlarimizda o'shandan keyin bizda nimadir yo'qoldi. 2-0 o'sha gol balki hisoblanganda boshqacha osonroq kechardi. O'shandan keyin Dinamo jamoasiga tashabbus o'tib qoldi. Agar e'tibor qaratgan bo'lsanglar, o'sha goldan keyin balki ularga ishonch oshdi yoki bizani yigitlarimizga o'ziga bo'lgan o'sha boya siz aytganingizdek gol urishimiz oson, bemalol uramiz degan fikrga keldimi? И 2 марта ортга қолишга биз мажбур бўлдик. 2-1, 2-3. Шунга қарамастан дурланга эришдик, лекин бу биз кутган, биз хоҳлаган натижа эмас эди. Шунарли. Биз қака кўпчилик чемпионатда паҳтакор ўтган йилгидай эмас, ҳозир кўрин турди. Шу сабаб Насаф автоматически Ўзбекистонда Навбаҳор билан бирга ва Навбаҳорда имконияти юқори Ўзбекистон чемпионлиги асосий даъвогарга айланиб қолди. Lekin oxirgi 3 yilda Nasaf kubogiga aylanib qoldi musobaqa. Bu yerda 2 ta o'yinda ham g'alaba bo'lmadi va chempionatda ham Nasaf o'ylaganchalik emas. Ну биз Ha, bizani bor e'tiborimiz albatta chempionatga qaratamiz. Bu yilni boshida ham gap bo'ldi. Lekin kubok haqida bizga hech kim aniq vazifa qo'yilmagan, lekin baribir biz kurashimiz kerak, chunki haftada bir marta o'ynayapmiz. Nasafsiz oxirgi finallar o'tmagan edi, buni bilasizlar. Lekin umid qilamizki, bu yil ham o'sha oxirigacha boramiz. Oldimizda yana bir final bor, chempionat o'yinlarimiz bor. O'shuning uchun biz yigitlar bilan gaplashgan edik. Oldimizga kubok yutiladigan vazifa qo'yilmasa ham, lekin biz o'zimiz kurashishimiz kerak edi. Lekin birinchi o'yindagi bizani 3 ochko yo'qotishimiz, ochko mag'lubiyatimiz albatta bu katta yo'qotish bo'ldi. Oxirgi savol, final bor dedingiz. Bu finalda Andijon bilan o'yinni nazarda tutyapsizmi yoki Superkubok o'yinimi? Yo, Superkubok o'yini. Andijon ham finalga boy bo'ladi. Agar Dinamo Samarqand o'yini ham o'sha jangovar ruhda o'tadigan bo'lsa. O'sha uchun hech narsa aniq emas, faqat Navbahorda bu Dinamo bilan o'yin bo'ladigan o'yinda xohish e'tiboriga ko'p narsa bog'liq bo'ladi.
O'sha uchun aytadiki, o'zimizga anaqa bo'lmay qoldik, boshqadan zavisim bo'lib qoldik. Ya'ni hammasi barchasi o'z qo'lingizda emas. 3 ta jamoa edi. Tushunarli. Boshqa savollar bo'lmasa, Ruzg'ul aka, sizga rahmat. Salom.